Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Shok xabar: Benzema Fransiya terma jamoasidagi faoliyatini yakunladi. Real Madrid hujumchisi Karim Benzema Fransiya milliy terma jamoasidagi faoliyati yakunlanganini e'lon qildi. U kecha nihoyasiga yetgan Qatardagi mundialda jarohat tufayli ishtirok eta olmagandi. Avvaliga Karim uch rangli uylar bilan Qatarga keldi, ammo jarohati bezovta qilgani bois birorta bahsda maydonga tushmadi. 35 yoshli futbolchi Fransiya libosida 2007-yilda debyut qilgan hamda bu vaqt oralig'ida 97 ta uchrashuvda maydonga tushib, o'z hisobiga 37 ta gol, 20 ta assistni yozdirib qo'yishga muvaffaq bo'lgan. Sofsavdan ofisga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Qoch soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalyaptilar. 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. Ichish, chekishni tashlashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlari bo'ladi. Lionel Messi Instagramda ham rekord o'rnatdi. U Ronaldoni ortda qoldirdi. Lionel Messi o'zining Argentina terma jamoasining jahon chempionatidagi g'alabasidan keyingi Instagramga joylagan postda sportchilar o'rtasida like to'plash bo'yicha rekord o'rnatdi. Jahon chempionati kubogi bilan tushgan surat ayni damda 43 milliondan ortiq like to'plagan. Bungacha rekord Cristiano Ronaldoga tegishli edi. Bir oy oldin Ronaldo tomonidan joylangan Louis Vuitton reklamasidagi surat 42 million like yig'gan edi. Shomurodov borasida muzokaralar yakuniy bosqichda. Roma hujumchisi Eldor Shomurodov jamoasini o'zgartirishga yaqin turibdi. Toto Mercato nashrining xabariga ko'ra, o'zbekistonlik forward Torinoga o'chga yaqin turibdi. Torinliklar bir necha oydan beri Eldorni o'z safiga qo'shib olishga harakat qilmoqda. Yaqin kunlarda Shomurodov transfer uchun Vaknati va Pinto o'rtasida muzokaralar bo'lib o'tadi. Roma hujumchining ijaraga berish variantini umuman ko'rib chiqmayapti. Rim klubi uni to'liqligicha sotib yubormoqchi. Ko'ramiz voqealar rivoji qanday tus olar ekan.